끝까지 오직 지금 기사 안에 셋까지도 어르카스다 이 두버리시게 물기로 해주다 이 두터리자 모르네 해주다 저 머신이가 머습 깃간단 긴 저 민가 고유 요구 깃뜨며 결정을 나그런데 나만 머신이가 고유 깃간단 이 우스 골든 피스 워크 안 오브 우스 안 오브겐 구르시게나 캔 Guvohlar nima uchun yolg'onchiga chiqarilmoqda? Yordam bera olmadi bizga. Kubala moshinalarni to'xtab odamlar qarasligi hech kim yordam bermaganiga. Qarshi shahrida sodir bo'lgan mudhish qotillik haqida gapirgan voqea guvohlari 102 qisqa raqamlarga xabar berilgandan so'ng ichki ishlar bo'limi xodimlari voqea joyiga 40-45 daqiqa yetib kelgan. Shu bois qotillikning oldi olinmaganini aytmoqda. Bu vaqtda guvohlar 102 qisqa raqamlarga qilingan qo'ng'iroqlar vaqtini ham ko'rsatmoqda. Guvohlarning ma'lumot berishicha, ko'pchilik tomonidan kaltaklangan Elbek Rahimov ko'p qavatli uylar tomonidan profilaktika inspektorining xizmat uyi ro'parasidagi panjaradan sakrab o'tgan va ko'chaga yiqilgan. Temir jism bilan urilgan Elbek atrofga najot ko'zi bilan boqqan, ammo hech kim yordamga kelmagan. Biz voqea haqida xabar topganimizdan so'ng tezda mahalla idorasiga o'rnatilgan signalizatsiya orqali Milliy gvardiyaga xabar berdik. Ular ham 15 daqiqada yetib kelishdi, deydi Cho'lquvar mahalla fuqarolari yig'ini raisi o'rinbosari Mo'tabar Azizova. Jurnalistlar so'roviga javob bergan Milliy gvardiyaning viloyat boshqarmasi qo'riqlash xizmati mas'uli texnika bo'limi bosh mutaxassisi Bahrom Yoqubov esa mahallada Milliy gvardiyaga soat 9:42 xabar borganini, Milliy gvardiya xodimlari mahalla idorasiga soat 9:47 yetib kelgan deydi. Milliy gvardiya xodimi Alisher Hakimovning qo'shimcha ma'lumot berishicha, ular chaqirilgan manzilga yetib borganda voqea mahalla fuqarolar yig'ini idorasidan sal narida sodir bo'lgani, o'sha yerga borishlari lozimligini aytilgan. Voqea joyiga borganimizda kimningdir oyoq kiyimi, temir jismlarga ko'zimiz tushdi. So'ngra odamlarni tinchlantirib, profilaktika inspektoriga qo'ng'iroq qildik. U sudda ekanini aytib, tezda kelishini bildirdi. So'ngra taxminan 5-10 daqiqadan so'ng voqea joyiga yetib keldi. Biz kameralarni ham ko'zdan kechirdik, deydi Alisher Hakimov. Mas'ulning aytishicha, Milliy gvardiya xodimlari odatda voqea joyiga chaqirilgach, vaziyatni tinchlantirib, so'ngra ortga qaytadi. Kuzatuv kameralariga e'tibor qaratiladigan bo'lsa, voqea ishtirokchilari Chalajon Elbek Rahimovni soat 9:45 da mashinaga majburlab chiqib, voqea joyidan olib ketgan. Voqea haqida gapirgan Xulkar Jalilov ham ichki ishlar bo'limi xodimlari voqea joyiga juda kech kelganini, do'poslangan yigit vahshiylarcha kaltaklaganini aytmoqda. Bunda ota-onalarning aybi bor, tushunmayapman. Bunday bezor bolalarga kim tarbiya bergan? Nega bu darajada vahshiylikka qo'l urishdi, deydi Xulkar Jalilov. Viloyat ichki ishlar bo'limi axborot xizmati rahbari Iroda Rasulova ichki ishlar bo'limi xodimlarining voqea joyiga juda kech 40-45 daqiqa yetib kelgani haqidagi fikrlarga javoban 102 qisqa raqamlarga chiqib vaziyatni tez orada oydinlashtirib, ichki ishlar bo'limi xodimlariga qachon chaqiruv bo'lgani haqida voqea joyiga qachon yetib borganini oydinlashtirib berishini ma'lum qildi. Ammo oradan salkam 3 soat o'tsa-da bunday axborot bermadi. Qayta-qayta qilingan telefon qo'ng'iroqlariga javob bermadi. Qashqadaryo viloyat ichki ishlar bo'limi axborot xizmatining rasmiy Telegram kanalida voqea yuzasidan berilgan qo'shimcha axborotga ko'ra, marhum Elbek Rahimovning ko'p qavatli uyidan chiqishni kutib turgan 7 nafar shaxs uni qarshi olib, sovuq qurollar bilan bosh, yuz, ko'krak va tanasining boshqa sohalariga urib og'ir tan jarohati yetkazgan. So'ngra Gentra avtomashinasiga majburan mindirib, jinoiy qilmishlarni yashirish maqsadida Chiroqchi tuman tibbiyot birlashmasiga olib borib tashlagan. Natijada Elbek Rahimov ko'rsatilgan tibbiy yordamga qaramasdan shu kuni shifoxonada vafot etgan.